O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning taklifiga binoan Qirg'iz Respublikasi prezidenti Sadir Japarov davlat tashrifi bilan mamlakatimizda bo'ldi. Oliy darajadagi uchrashuvlar chog'ida ikki davlat o'rtasidagi strategik sheriklik munosabatlarini mustahkamlash, ko'p qirrali hamkorlikni kengaytirish masalalari muhokama qilindi. Ikki tomonlama munosabatlarning turli yo'nalishlariga aloqador qator hukumatlararo va idoralararo hujjatlar imzolandi. Qirg'izistonlik oliy martabali mehmon tashrifining ikkinchi kuni, ya'ni bugun ham bir qator muhim uchrashuvlar o'tkazdi. Shuningdek, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev hamrohligida Toshkent shahridagi texnoparkka tashrif buyurdi. Do'st, yaxshi qo'shni, o'zaro ishonch, teng huquqli hamkorlik, bir-birini qo'llab-quvvatlash. Mana shu omillar iqtisodiy aloqalarning yanada sodda aytganda odamlar turmush farovonligining asosini tashkil qiladi. O'zbek qirg'iz xalqlari ming yillar oradan o'tgan bo'lsa-da, og'a ini quda anda misoli et bilan tirnoq. Ikki xalqning bugungi xohishi yanada yaqin bo'lib, bir-biriga ko'mak ko'rsatish, iqtisodiy, madaniy, umuman barcha sohalarda aloqalarni faollashtirish. Bugun o'zbek va qirg'iz xalqlari do'stligining davlatlararo munosabatlarda yangi davr boshlanganining ramzi sifatida ikki mamlakat yetakchilari Ko'ksaroy qarorgohidagi faxriy mehmonlar xiyoboniga ko'chat o'tkazdilar. Bugunning o'zida Qirg'iziston yetakchisi Oliy Majlis Senati raisi Tanzila Narbayeva bilan ham uchrashuv o'tkazdi. Unda barcha sohalar qatori parlamentlararo aloqalarni rivojlantirish lozimligi ta'kidlandi. Uchrashuvda O'zbekiston va yaqin hamkorimiz Qirg'iziston har qanday vaziyatda bir-birini qo'llab-quvvatlash, taraqqiyot sari birgalikda odimlashda davom etaveradi deya ta'kidlandi. Qirg'iziston prezidenti shuningdek Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikeri bilan ham uchrashdi. Muzokaralarda ko'p tomonlama munosabatlarning huquqiy poydevorini yaratish, milliy qonunchilikni xalqaro hamkorlik talab tamoyillari bilan uyg'unlashtirishda parlament diplomatiyasining o'rni muhim ekanligi alohida tilga olindi. Shundan so'ng Qirg'iz Respublikasi prezidenti Sadir Japarov O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri Abdulla Aripov bilan uchrashdi. Muloqotda oliy darajadagi muzokaralar natijasida erishilgan kelishuv ularni amalga oshirish ikki mamlakat hukumatlari oldida turgan katta vazifa ekanligi qayd etildi. Rasmiy Toshkent va Bishkek yirik investitsiya loyihalarini birgalikda amalga oshirish lozimligini yaxshi anglaydi va bu o'z navbatida kichik va o'rta biznesni rivojlantirishga, shuningdek mahsulot turlarini yangilashga, iqtisodiyotni diversifikatsiyalashga yordam beradi. Qirg'iz Respublikasi prezidenti Sadir Japarov O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev hamrohligida Toshkent shahridagi texnoparkka tashrif buyurdi. Ushbu zamonaviy majmua davlatimiz rahbarining 2019-yil 1-maydagi sanoat kooperatsiyasini yanada rivojlantirish va talab yuqori bo'lgan mahsulotlar ishlab chiqarishni kengaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori asosida tashkil etilgan. Bundan 2 yil muqaddam bu yerda na bitta dastgoh, na bitta ish joyi mavjud edi. Hozir 7,5 ming kishi yuqori texnologiyali ishlab chiqarish bilan band. Yaqin vaqt ichida ishchilar soni 12,5 mingtaga chiqishi kutilmoqda. Bugungi kunda 100 gektardan ortiq maydonda 6 ta zavod ishlab turibdi. Umumiy qiymati 365 million dollarlik 17 ta loyiha amalga oshirilmoqda. Qirg'iziston prezidentiga texnopark korxonalarida ishlab chiqariladigan mahsulotlar, jumladan maishiy texnika, elektron gaz hisoblagichlar, liftlar, suv nasoslari, sanoat muzlatgichlari va sovutish uskunalari haqida to'liq ma'lumot berildi. So'nggi 4 yil ichida O'zbekistonda ishlab chiqarish sikli, xomashyodan tayyor mahsulotga tamoyili to'liq o'zini oqladi va mahsulot turlari ko'paydi. Masalan, elektrotexnika yo'nalishida 80 dan ortiq korxona mavjud bo'lib, eksport hajmi 350 million AQSh dollaridan oshdi va eksport geografiyasi ham kengaydi. Elektrotexnika sohasida qo'shni davlatda yangi quvvatlarni ochishni taklif qildi. Qirg'izistonda maishiy texnikalarni yig'uv korxonasi ishga tushdi. Bu korxonada yillik 50 ming quvvatga ega kriyush mashinalar ishlab chiqarish amalga oshiriladi. Qarasak potensial bor. Bu korxonamizni yana ikkinchi bosqichiga ham olib chiqish bo'yicha rejalarni qildik. Bunda asosiy maqsadimiz nafaqat Qirg'izistonning ichki bozori va bundan ortgan mahsulotlarimizni biz Qozog'iston bozoriga. Chunki Qirg'iziston bilamiz, Yevro Osiyo ittifoqiga a'zo davlat.
Biz bu orqali Qozog'iston va Rossiya davlatlariga ham chiqishni reja qilib qo'yganmiz. Darvoqa, qurilish materiallari stendiga ham alohida e'tibor qaratildi. Qirg'izistonda ham qurilish materiallari va uni qayta ishlash imkoniyati katta ekanligi inobatga olinib, hamkorlikda korxonalar ochish lozimligi alohida ta'kidlandi. Shu yerda ma'lumot berildiki, o'tgan 2020-yilda O'zbekistonda 22 trillion so'mlik qurilish materiallari ishlab chiqarilgan. Ko'rgazmaga qo'yilgan tabiiy pardozbob toshlar oliy martabali mehmonda katta ta'sirot qoldirdi. Mutasaddilarga birgalikda ishlash bo'yicha topshiriqlar berildi. Ko'rgazmaga 24 ta tarmoq va 14 ta hududda ishlab chiqarilayotgan mingdan ortiq mahsulotlar qo'yilgan. Prezident Shavkat Mirziyoyev Qirg'izistonda ham kerakli salohiyat borligi, uni yuzaga chiqarish uchun O'zbekiston kooperatsiyalar tashkil etish va tajriba almashishga tayyor ekanini ta'kidladi. Tarmoq rahbarlariga Qirg'izistondagi turdosh muassasalar bilan yaqindan ishlab, qo'shma loyihalarni amalga oshirish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. 2020 yil hech bir mamlakat uchun, umuman barchamiz uchun oson bo'lmadi. Juda qiyin bo'ldi, ammo eksport imkoniyatlaridan foydalangan mamlakatlar mana shu jarayonda ham foyda bilan chiqdi. Agar mamlakatimiz eksportini o'tgan yilgini tahlil etadigan bo'lsak, 15 milliard dollardan ortiq mahsulot xorijga sotilgan. Mana shunday qiyin sharoitda va 200 turdan ortiq yangi mahsulot ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. 40 dan ortiq yangi bozorlar kirib borilgan va hozir aytganimizdek mana shunday qiyin sharoitda bozorga 2000 dan ortiq korxonamiz bevosita eksport jarayonlariga qo'shildi. Yana bir mahsulotga e'tibor qaratdim. Bizning bozorga zafaron kirib keldi. Zafaron bilasizdan qimmat. Shu mendagi ma'lumotlarga ko'ra 1 gektardan o'rtacha 50 gram, adashmasam 50 gram mahsulot yetishtiriladi. Buning mehnati ham o'ziga yarasha, ammo bozordagi narxi hozir aytganimdek oltindan qimmat. Hozir bu yerda ko'rgazmada ikki davlat rahbarlari hamkorlikda qo'shma korxonalarni tashkil etish va uchinchi bozorlarga yangi mahsulotlarni eksport qilish imkoniyatlarini ham muhokama qilishmoqda. Ko'rgazma mutasaddiyu mutaxassislarning jonli muloqot maydoniga aylandi. Barcha yo'nalishlarda ishga solinmagan quvvatlar juda ham ko'p. Kimyo sanoat, oziq-ovqat sanoat, farmatsevtika, geologiya, gidroenergetika. Aytmoqchi, bu yerda 220 dan ortiq sanoat korxonalari o'z mahsulotlari bilan ishtirok etdi. Navoiy azotdagi solingan jang karbamid zavodi eng mixti zavod bo'ldi. Bu biz uchun bizdin ushbu regionga O'rta Osiyoda bunday zavod yo'q. Bunday zavod, bunday yaxshi sifatdagi hech buga chayim chiqqan emas. O'zbekiston mamlakat bu masala bo'yicha oldiga ketdi. Buga da baho berish kerak. Anam xudoy xolosa biz ushbu JSMirchikda olib hozir dehqonlar o'ta yaxshi o'zuqlarni beryotdi-da, rahmatlarini aytib, sifati yaxshi. Sifati yaxshi, yangi texnologiyada qilingan, ul biz sıymıqtanamiz shunday zavodlar O'zbekistonda bor ekanini. Biz kelajakda o'sha qilayotgan ishlarimizni dag'i-dag'i ko'lamlarini cho'ngaytiramiz deb aytamiz. Ko'lamlarini cho'ngaytib, O'zbekistondan chiqqan dag'i-dag'i yangi tovarlar bo'lsa, ularni da olib borib, anan o'zimizga Qirg'izistondan chiqqan dag'i bio organikalik yer semirtkichlarni O'zbekistonga olib kelib, shunday tug'anchilik muomilamizni ulantay beramiz degan ishonchdaman. Biznes forum natijalari bizlar uchun quvonarli bo'ldi. O'tgan yili 600 ming dollarga yaqin eksport amalga oshirgan bo'lsak, hozir 1 million dollardan ko'proq eksport shartnomalari imzoladik. Mysk porosini yetkazib berish bo'yicha Qirg'iziston qurilish sanoatida ishlatish uchun oq sementni yetkazib berish bo'yicha shartnomalar imzoladik. Bundan tashqari yana misni qayta ishlash natijasida mis trubalarini yetkazib berish bo'yicha Qirg'izistonning hamkorlari bilan manfaatli shartnomalarni imzoladik. Mis simlarini ishlab chiqarish, yangi kabel mahsulotlarini ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Qirg'izistonlik hamkorlarimizda bu mahsulotlarimizga ham juda katta qiziqishlar bo'ldi. Tashrif davomida prezidentlar mintaqalararo hamkorlikni yanada faollashtirish, erishilgan kelishuvlar ijrosini ta'minlash va chegara oldi hududlarini har tomonlama rivojlantirish zarurligini ta'kidladilar. Xususan Namangan viloyati bilan tekstil sohasida hamkorlikni rivojlantirish, Farg'ona bilan esa yirik ishlab chiqarish quvvatlari, zavod va fabrikalar bilan qo'shma loyihalarni amalga oshirish, Andijon bilan ham o'z xususiyatidan kelib chiqib, avtomobilsozlik va boshqa qator sohalarda hamkorlik qilish ikki tomonga ham manfaatli bo'lishi ta'kidlandi.
Andijon viloyati Qirg'iziston Respublikasining O'sh hamda Jalolobod oblastlari bilan chegaradosh ikkala viloyat rahbarlari bilan biz yo'l xaritalar qilib oldik. Nafaqat savdo-iqtisodiy, balki madaniyat, san'at nuqtai nazaridan, sport aytdim hozir ta'kidlab o'tdim. Mana shu yo'nalishlar bo'yicha ham bordi, keldi qilish, qolaversa aytgan Andijon kunlari O'shda Jalolobodda, O'sh Jalolobod kunlari Andijonda qiladigan yangi tizimlarni ham kelishib yo'l xaritaga kiritdik. Men o'ylayman, bularda agar ijrosini ta'minlasak, albatta buning ichida yozuvchilar, shoirlar, san'atkorlar, haligi aytgan madaniyatimiz ham, tariximiz ham birligini isboti bo'ladi deb o'ylayman. Мы граничим с Анджанской областью, там Ошская область. Ош области Андижон вилояти билан чегарадош. Бизнинг кўплаб истиқболли лойиҳаларимиз бор. Андижон вилояти ҳоким билан бу жабҳада бугун яна бир бор гаплашиб олдик. Икки давлат раҳбарининг белгилаб берган вазифаларини биз албатта бажаришимиз керак. Бунинг учун барча имкониятлар бор. Ҳеч қандай муаммо йўқ. Андижон вилоятида енгил саноат тармоғи имкониятлари билан яқиндан танишдик. Автосаноатда татбиқ этилаётган замонавий ёндашувлар бизни ҳайратга солди. Эҳтиёт қисмларга етказиб беришда ҳам имкониятларимизни синаб кўрмоқчимиз. Олдимизда президентлар bizning ishonchni oqlash qoldi xolos. Ikki mamlakat o'rtasidagi istiqbolli hamkorlik yo'nalishlaridan biri qishloq xo'jaligi. Davlatimiz rahbari mutasaddilarga ushbu sohadagi qo'lga kiritilgan yutuqlarimiz bilan o'rtoqlashish, hamkorlikda ilmiy izlanishlar olib borish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Shuningdek, Qirg'iz Respublikasi prezidenti mamlakatimizda ishlab chiqarilayotgan avtomobillar, umuman O'zbekistonning avtomobil sozlik mahsulotlari ko'rgazmasi bilan ham tanishdi. Shu yerning o'zida O'zbekiston xalqi nomidan Qirg'iziston xalqiga yurtimizda ishlab chiqarilgan va barcha tibbiy uskunalar bilan jihozlangan tez tibbiy yordam avtomobillari sovg'a qilindi. Ularga shunday jumlalar yozilgan: qardosh qirg'iz xalqiga, qardosh o'zbek xalqidan. Sadir Japarov davlatimiz rahbariga qardoshlik va yaxshi qo'shnichilik munosabatlari, doimiy ko'mak va qo'llab-quvvatlash uchun minnatdorlik bildirdi. Yurtimizning sanoat salohiyati, mahsulotlarining keng assortimenti va sifati mehmonlarda katta taassurot qoldirdi. Shuning bilan Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarovning prezident Shavkat Mirziyoyevning taklifiga binoan mamlakatimizga amalga oshirgan 2 kunlik davlat tashrifi yakunlandi.